Xola, biz stolga joy tayyorladik. Ha, bo'pti. Xontaxtaga ham joy qilinglar. Ha. Ha, nima keldimi? Oshpaz. Ha, kelishdi. Oshga olov yoqishdimi? Yoqishdi xola, xavotir Ha. olmang. Rustam qani, Rustam? Rustamni chaqir. Qara, yaxshilab qarab tur. Ko'rdingmi? Mundoq qilib ochasan. Keyin menga turmushga chiqishga rozimisiz deysan. Iye, oyi, shu yopiqligicha beraveray endi. E, E, oyi, axir ko'rib oladi o'zi. Nega men uni ochib Yo'q. Kinolarda shunaqa beradi. Romantika, bildingmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Ma. O'zingga qarab olgin, xo'pmi? Atir-patir sepgin. Bilasanmi qanday sepiladi? Yo'q. Ha, sepganman, e. Bunday, bunday quloqni orqasiga. Ona, Nima qilasan? qulog'imga sepaman. Kulma. Shunaqa kinolarda ko'rsatdi. Pas, pas. Shunaqa. Voy Shunaqa ona, qilasan. ey. Ah, Xudo, men sizga yosh bolamanmi, ona? 50 dan oshgan odam bo'lsam, atir sepganman, bor atir. Men uchun sen haliyam bola. Xo'p, xo'p. Sepaman atir. Rozi bo'lib nikoh uzugini olsa, ertaga borib domlaga nikoh o'qitamiz deysan. Xo'p. Uyga olib kelasan. Maqtini cho'zib yurma tag'in. Bitta domla 3 so'm pul, bir kalla qand bilan to'yni o'tkazib yuboramiz. Xotin yoningda qoladi. Xo'p, xo'p, ona. Ne? Xo'p. Voy. Voy voylama. Xo'p deyapman-ku, xo'p. Xo'p, mana shuni ochib beraman. Javob qilasan. Xo'p, gaplashaman, ona, gaplashaman. Bo'ldi, uyga kirib atir sepaman. Xo'p. Bo'ldi, menga ruxsatmi, ona? Ha, shoshma yana nima? Ha, Duo, duo. Tani duo. Ilohi amin. Ishlaring o'ngidan kelsin. Amin. Allohu akbar. Xo'p, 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 rahmat. Bo'ldi. Qora. Hamma aytganingizni qilaman, ona.